Vay olay. Ay. Yana nima bo'ldi, bola? Nima bo'ldi? Assalomu alaykum, buvijon. Obbo. Bu kuyovga bir nima degan? Kuyov buni so'kkan. Bu ikkita bolani ko'tarib kelurgan. Buvijon, buvijon. Oyjonim, adajonimni urishtirdi. Neva? Men kuyovga aytdim. Men ham ishlay. Qizimiz katta bo'lib qoldi, bog'chaga beraylik dedim. Yo'q, sen ishlamaysan. Uyda o'tirasan dedi. Hozir bog'chalar yaxshi emas. Bolalarga o'zing qaragin dedi. Seni topgan puling menga kerak emas dedi. Ha, uyda o'tirib siqilib ketdim-ku desam, bor, ko'chaga chiqib bir-bir aylanib kelgin. O'zingga kelasanmi shu? Keyin so'kdi. Ana. So'kishdan oldin o'zing hech narsa demadingmi? Yo'q. Hech narsa demadim. Ana. O'qimaganga tegmayman deganman. O'qimaganlar shunaqa bo'ladi. Tushunmaydi. To'ppa to'g'ri. Biz ham o'qimaganmiz. U paytlar boshqa edi, dada. Hozir hamma o'qish kerak. Hamma o'qish kerak. To'g'ri, qizim, o'qish kerak. Hech bo'lmasa sen o'qigin. Pochchangga o'xshab xotiningni qiynamaysan keyin. Nima? O'qishda xotinni qiynamaslikka o'rgatishadimi? Obbo. Undan ko'ra o'qimagan xato olami? O'shanda pochchamga o'xshab qiynalmayman. Hey. Menga qara. O'zi opang siqilib turibdi. O'lgan ustiga tepgan qilasan-a? Bo'ldi qizim, yig'lama sen-a. Ovqating sovib qoladi, ol. 3 20 4 Mana. Alo. Gaplash, gaplash, gaplash. Men nima deyman? O'zingiz gaplashing. Gaplash. Alo. Alo. Assalomu alaykum, pochcha. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Shu dadamni sizda gaplari bor ekan. Men gaplashing. Gaplashing berib. Alo. Alo. Yaxshimisizlar? Dada, ishingizdan charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukr. Bu uydagilar yaxshimi? Yurishibdi, rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Shu sanobar sizni xafa qilib qo'yibdi-da, a? Ha, endi nima deysiz? O'zim urushib qo'ydim. Nima dedingiz? Ey, eringni ko'ngliga qara dedim. Ha, og'irroq bo'lsa bo'ladi. Ha, ha, to'g'ri. O'zingni boz deyishimga qaramay ketib qoldi. Shu bizikida 2 kun tura qolsin, a? Mayli, tura qolsin. Yana o'zim urushib qo'yaman. Tushunadigan odamsiz-da. Rahmat. Zo'r odamsiz. Rahmat, rahmat. Mayli, dada, sog' bo'ling. Uydagilarga salom ayting. Xo'p, kelinglar. Keling o'zingiz ham. Rahmat, xo'p. Xo'p. Dada, bu 3-4 kun deganingiz o'tgan safarga o'xshab 3-4 hafta bo'lib ketmasin? O'chir og'zingni. Nega menga berib qo'yding? Tursinchi Yigitali. Ha, xudoyim, ha, tura qol, bo'l. Ha. Yana uxlab qoldilarmi? Abror aka. Abror aka.
Yaxşı mısınız? Uyga kiramiz, Nozimjon. Nima bor o'zi, Abror aka? Olgan pulingizni kecha oxirgi kun edi-yu. Nega kelmadingiz? O'tmaganim sababi kecha pul topolmadim, Nozimjon. Qanaq odam so'zi? Eplasangiz biznes qilmaysizmi aka? Qo'l bilan berib, oyoq bilan yugurishmaydi. Men hech narsani bilmayman. Sizga bir oy muhlat. Pulni qaytarsangiz qaytardingiz. Bo'lmasa siz bilan boshqacha suvga gaplashaman. Tushundingizmi? Tohta diyeyim abi. Amaki, barbı sırmışsın. Şuştura kalın, kengizde gide kalın. Otur Remce, ben sığamam. Hazır sen tam uşaklasam. Yakal! Ya? Çıkaylar! Kekira salam be, sen bu miydin mi? Yaşı mısınız? Yaşı okula oturmuşsunuz mu? Yine keçiye kaldın mı? Atakan, başlıkla işke keçke kalmıyordu. Başlıkla uçlanıp kalışadı. Haa, Töremen, bu argın hazır. Fena kıl uçlanıp kalkanıyım. Böyle düşme göreyim. Leyla Khan, şu yerde fantan buldurma yok mu madir hemen? Ne farkı var? Fantanın önüne çırağını güllerden ilk koyaylayın. Hey, su barcayda kurvaka buladı. Çindiniz mi? Proyekt bo'yicha menda kattakon fontan chizilgan. Shuning uchun mana ishonmasangiz chizmasini ko'rishingiz mumkin. Mana, qarang fontan. O'shani inobatga oling. Assalomu alaykum. Bizning Robin Hood. Bilasizmi, bu bola qahramon. Nima ish qilib yurganini bilasizmi? Bu yigitimiz kecha qahramonlik ko'rsatdilar. Ishga roppa-rosa 1,5 soat kechga qolib, sababini bilasizmi? Nimaga? A? Sababi bir keksa ayolni onaxonimizni qo'llaridagi og'ir-og'ir yuklarni olib, uylariga olib borib qo'ydilar. 1,5 soat kechga qoldilar. Hech kim indamadi, chunki savob ish qildilar. To'g'rimi? To'g'rimi, Robin Hood? A bugun esa bir kichkinagina qizaloq yig'lab turuvdi. O'shani koptochasi suvga tushib ketgan edi. O'shani olib berdilar, to'g'rimi? To'g'rimi? Bu ishchimiz qizim. Bu yigitimiz aldash bo'yicha tutturingga dam beradi. Men yoki Edita Begali ko'rib qoldingizmi? Tuturin ham aldamayotgan bo'ladi-yu. Xo'sh, unga ham ishonishmaydi. O'chir ovozingni. Insof bo'lish kerak. Savob ish qilish kerak, to'g'ri? Lekin ishni o'z vaqtida bajarish kerak. To'g'rimi? Ishga mars. Mars ishga. Xo'p. O'zi kecha tushimda otib tashlasam bo'lar ekan. Qaray Leyla Xon. Men sizga necha marta qaytarib aytishim kerak. Ey, fontan bu yerda zarar. Chunki qishda muzlab qolishi mumkin. Muzlagan yer zarar. U aholi uchun har doim xavf tug'diradi. Fontanni nima qilasiz? Fontan bo'lmasa, ustingizdan arz qilaman. Ey, qo'lingizdan kelganini qiling, menga nima? Sasha, sigareting bormi? Yo'q, bo'lmadi. Qimon, aylantirib sol. Aramcanım yalla ye serveravanım ovasimi aramcanım Assalomu alaykum Sarvar xola. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keldingmi? Bugun nima ovqat? Makaron sho'rva. Makaron? Makaron. Ha. Shu makaron zavodi yopilmadi deb aytdingiz. Bir narsa dedingmi? Ayyo. Makaronni jonimdan ortiq sevaman, deyman. Voy o'zim o'rgilib.
Vay korkma korkma. Makaronu sevaman dedin mi? Bulmasam ertaga ser go'sht qilib makaron jarkop qilib beraman senga bolaginam. Voy makaronni yaxshi ko'rganingdan o'zim o'zgulib ko'raman. Johanım mana. Arami johanım yalla. Ha, keldilarmi? Ha, keldingmi? Ey, nuqul kech kelasan ha? Bir kun oxirroq kelsang bo'lmaydimi? Ey, bo'ldi. O'zi pastda eshitganim yetadi. Ey, keldingmi? O, kirtilayu. Ha, keldilar. Ana uxlab yotibdilar. Kechasi bilan barma-bar yurib, sang'i-sang'i mana bu yerga kelib noz uyquga ketdilar. Yotishlarini qara, bo'riboy bachcha. Ey, g'ibat qilmalaring. Ale. Mening ishim bilan qilib qo'yarsan. Qilaman, qilaman. Qilganda ham birinchi bo'lib siznikini qilaman, janob oliylari. Ha, o'zi hayot, hayot. Mana shunikida hayot. Ey, o'zing ishingni qil. Birovlarning ishiga aralashma. Tushundingmi? Voy bu. 50 ming bersa shunchalik bo'lsang, 100 ming bersa ketini artib qo'yarkansan-da, ya. Qo'lingni tort. Qanaqa odamsizlar? Bu yerda shuncha ish turgan bo'lsa, qilib turgan ishingizni qaranglar. Ey, Rustam, sening nima ishing bor o'zi? 50 ming ber, o'rningga o'zim ishlab beraman. Ey, sen aralashma. To'g'ri da. Cho'ntagida xemir ham yo'q. Gapirayotgan gapini qara buni. Voy. Voy voy. Voy. Ey, qoch. Sherzod. Sherzod, dur. Qoblayki kelyapti. Tura qol. Ey, bo'lsinchi. Ke. O'tir. Bir joyga qo'ymaysanmi? Hikmat! Ehtiyot bo'lib o'pkinlari, ehtiyot bo'lib! Ey, obar, obar! Ey, emay qara, qishga ehtiyot bo'l, shlaka blok. Tushundingmi? Qo'shni ketyaptimi, Sherzod qani? U nima qilib o'tiribdi? U o'tiribdi? Nima qilib o'tiribdi o'tdi? Nima qilib o'tirishi mumkin? Yo'q, haligi xullas bo'ladigan ish qilyapti-da. Qanaqa bo'ladigan ish? Ey, nimaga to'g'diryapsan? Nimaga latta chaynab? Meni chalkashtirmoqchimisan? Ha? Men hozir u bilan o'zim gaplashib qo'yaman. Men o'zim bola o'z o'tqizdim. Voy, voy, voy! Nima qilding hozir? Ey, to'ming ketib qolmaganmisan-u? Yo'q, uzr, men bilmasdan. Hali bilib ham qiladim bu ishni. Chaldim bu bola hozir mana. Bu yoqqa ketib o'tirdim. Ha, qayerga ketyapsiz-u? Kaskan bor. Ey, xumpar, portfello. Oltis, kaskani oldim men senga. Ole, baqir urib davlinga boshim og'rib qoldi. Ol dedim. Mana, xo'p. Ey, ay. Hozir sen chaldingmi meni? Menga ber. Do'ldiraman kasmana. Menga ber. Sen nima o'tiryapsan? Oldimga tush. Qaramalaring menga. Ishla. Sen ham yaqin sen bilan boshqachalab gaplashib qo'yaman hozir. Men chaladigan bo'lib qoldingmi? Yaxshilab chalaring. Qani yur bu yerga. Tez yur. To'xta ke. Nima janjal? Nima janjal? Ha, to'xta ke. Ishi beliga tepdiga. Ha, akajon. Ha, unaqa emasdi. Shuncha sizga ishonib, shunday joylarni sizga topshirib qo'ysak-ku, a bu kesib ketsa ham quloqni bilmaydigan darajada uxlayotibsiz-ku? Qulaganim yo'q. Qachon quladim? Hech qulaganim yo'q.
Boy, hazır biz kesek. Uxlayatuv mu deyiz? Ana guvohman boru, ay. Uxlayatuv mu dedi? Ay. Yo, yo. Ana yatudilar. Nima qilas unaqa? Tuhmat qilib. Ay, men seni landavir, qalcha desam, qip qizil, sariq aralash 200 lamas ekansan o'sa. Ha? Yo. Gapir. Mashina tayyor bo'ldimi? To'xta aka, uzr kechirasiz-u, boshqa qaytarilmasin. Haligi haydovchim ketib qoluvdi, xotini tug'adigan. Haydovchim iltimos dedi, o'shanga yuboruvdim. Mashinangizni berib tursangiz. Mana bu 200 lamachi Land Rover g'alcha shu Laylaxon sinimni loyihalashtirish markaziga borib kelsin. Meni mashinamdan. Sizning mashinangizda, to'xta aka, iltimos. Men olib borib kelamanmi? Kim olib borib keladi? Kim? Kim bo'lardi boshqa? Sekin haydagan, xo'pmi? Ixtiyot bo'lib borib keling. Bo'ldi, bo'ldi. To'xta aka, mashina to'xtab qoldi. Yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Marhamat. Mana meni sochaq qo'tirish kerak. Endi bu to'xta akamni salondan olgan yangi mashinalari. Shunaqa boshga tushgani ko'z ko'radi. Yaxshilab o'tirib olsangiz, tushib qolmaysiz. Abba! Yana uxlab qoldi shekilli bu chol. Har kuni ahvol shu. Uxlab turganlardan keyin menga ovqat qolmadimi deb to'polon qiladilar. Janjallarni boshlaydilar. Voy tovba. Bunaqa mashinalarchi muzeyda turadi. Almisodan qolgan eski arava-ku bu. Namuncha noshkursiz. Mana olib keldim-ku o'sha loyihalashtirish markaziga. Undan keyin Prorabimizni gapiga qo'shilaman. Qayodagi fontanni, ahmoqona fontanni o'rniga bolalar maydonchasi qurilsa yaxshi bo'lardi. Ha. Ko'proq aholiga foydasi tegardi. Iye, qayodagi quruvchi menga aql o'rgatishi qoladi hali. Kechirasiz-u? O'sha qayodagi quruvchini aqli yetgan narsaga arxitektorlik institutini bitirgan talabani aqli yetmayapti. Ey! Loyihalaringiz. Ha? Nima bo'ldi? Ja, avzoy buzuq bo'lmasa? Yo. Sevgi isqor qildingmi? A? Ey, sevdingmi? Yo'q, sarvon xola. Unaqa emas. Ha, nima? Nima? Shunchaki oyimchaning yuzlariga bir ikkita haqiqatni aytgandim. O'shanga qovoqlardan qor yog'yapti. Bo'larmi, ko'z tushli? Salom yigitlar. Keling, keling. Yuring, biz bilan bir tushlik qilmaysizmi? Yo, rahmat. Kechirasizlar, Yigitali degan quruvchini qachon topsam bo'ladi? Nima qilasiz Yigitalini? Mana biz bormiz-u. Nima ishingiz bo'lsa bizga gapirib bering. Birga tushlik qilib gaplashsam olardik. Yoqimli ishtaha. Voy. Menga qara, nima qilasan shunga gapirib Sherzod? Yurundan ko'ra qorin ochib ketdi. Hormang. Salomat bo'ling. Hamma tushlik qilyapti. Siz esa ishlayapsiz. Men ovqatim yeb bo'ldim. Yaxshi. Nima? Odam ko'rmaganmisiz? Ayyo. Namuncha qafasdagi maymunga qaragandek qarmasangiz. Yo'q. Eshitishimga qaraganda pulini olib boshqalarni o'rniga ham ishlarmisiz? Xo'sh, nima bo'pti shunga? Yo'q. Menda ham bitta iltimos bor edi.
To'g'ri pulini beraman. Bolalar maydonchasi haqida gapirdingiz-ku. Ana o'sha fikr menga yoqib qoluvdi. Shuni Jonalli. Qog'oz qalamingizni bering. Ha, mana. Mana. Men tasavvur qilgan bolalar maydonchasi. Azizi yoping. Pasha kirib ketadi. Haligi siz qayerda? Hech qayerda. Maktabni bitirganman xolos. Kollej institutda o'qimaganman. Unda qanday qilib? Shunday qilib. Oddiy, shunchaki. Yo'q, bu oddiy tasavvur. Oddiy chizma. Oddiy chizma emas. Mo'jiza. Men maktabni bitirganimda o'qish bilan kelishib olganman. Ortiq bir-birimizni bezovta qilmaymiz deb. Axir bu siz o'qishingiz kerak. Meni vaqtimni olyapsiz. Pulini hozir. Voy. Pulingiz kerak emas. Tug'ilgan kuningiz qachon? Bir oydan keyin. Mana shu chizma mendan sizga sovg'a. Bir oydan keyin qup quru tabriklasam hayron bo'lib yurmang. Rahmat. Osh bo'lsin. Sher, nega ovqat yemayapsan? Choydan quy, to'ldirib. Xormaylar. Yoqimli ishda, o'tir. Yeb ola qolinglar. Ovqat yaxshi bo'ptimi? Bu yoqiga shashli, mantiq turib qo'yapman. Bemalol ovqatlanib olay, charchabsizlar-da, ha? Bosir degan og'ayning nimasi bor? Basseyni. O'shani men gaplashib qo'yaman. Soat 3 gami 4 ga maza qilib, cho'milib, par olib, maza qilib, chochiq mana chochig'im bor ekan seni. Kelishdikmi shunga? Kelishib qilamiz, ha? Yevola qo'yli. Tur! Pulni qurtdek sanab olishni biladi. Ishlaganda suvlay bo'lib qoladi hammasi. Voy, men sizga gapirayapman, o'z tushunmadim. Odam ustidan kulib ham qo'yishadi bular. Assalomu alaykum. To'xta. Bu yoqqa. Menga qara. Pishirib ye salomingni. Tushundingmi? Pishirib ye. Yo. Har kuni ishga kech qolasan bola. Xuddi kunduzi bir qurilishda ishlaganda charchadim deyishingni o'ylamanmi men? Ha, o'ylamanmi men? Uzr. Uzr. Yo, agar kechki smenda ishlash yoqmayotgan bo'lsa, kunduzgi kunduzgi smenda ishlagan. Yo. Haliki kunduz kuni menga to'g'ri kelmaydi. Kechasi yaxshi. Tohir aka, shuni his qiling. Kurşe paleyim sen keçip et yürüzen. Uzun. Bar, kimi almıştık yine de o, ahir gizli oldu ki, mücazda ki, karab hizmetli ki. Hop. Bar! Oy! Bul! Hop. Afisan bugün keler miken? Benimki bugün kimse kerek o. Bu arxitektor mı? Chunmadi. Nima uchun madi?
o'shamidi yo ko'zimga ko'rindimi? Ah, kim o'shami? Afisant, qurilishdagi bir quruvchiga o'xshab ketdi. Obbo, Laylo, odam odamga o'xshaydi-de. Qiziqsana. Juda ham o'xshab ketarkan-a o'zi ham. Salom qizlar, qalaysizlar? Ha? Marhabat. Barcha taomlarimiz faqat siz uchun. Tanlashingiz mumkin. Ay, moment. Bir daqiqa. Mumkinmi? Marhamat. Rahmat. Sho'rva. Mapak. Kechirasiz. Siz qaravaring. Yo'q, kechirasiz. Menmi? Siz Yigitali degan ukiz yoki akiz? Yo'q. Qarindoshingiz yo'qmi? Ayo. Meni na akam bor. Navkam bor. Birodar ham qarindoshim yo'q. G'ir yetimman. Yetim qolganda katta bo'lganman. Bo'ldi siz. Voy uzr. Voy uzr. Bo'ldi, bo'ldi, xafa bo'lmang. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Siqilmang ko'p, to'g'rimi? Hammasi yaxshi bo'lib ketadi hali. Mayli, bizga bo'lmasa bitta salat va sok olib keling. Ajoyib tanlov. Ikkita manpar. Manpar emas, ikkita salat. Salat? Ha, salat. Yaxshi. Salat. Qurib ketdilar. Keyin ikkita choy. Yo'q, yo'q, sok, sok. Sok. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ko'zingizga. To'g'ri kim? Men hozir hammasini tushuntirib beraman. Bashiringa nima qildi? Yo'q, haliki hozir. Nimaga mo'ylov yopishtirib oldi, ahmoq? To'g'ri aka, u mana o'tirgan qiz bor-u, ana. U mana. O'sha qiz meni qizimda bu yerda ishlashimni bilmaydi. O'shanga o'zingiz tushunasiz-ku. Alo. Mana mash. Uzr. Men yaqara. Men buni narsalarcha tushunaman. Men ham kenayini sev uylanganman. Shuning uchun sir sotish yo'q. Bor, ishing qil, bor, bor. Xo'p. Bor. Salat. Sizmisiz?
Ahırsız. Memmen. Şunaqa. Kunduzi qurilishda ishlayman. Kechasi shu yerda. Xullas yoqimli ishdaqa. Uzman bilmay qoldim. Quruvchimi? Ofitsiantmi? Aeroportga chiqishim kerak. Shunga sal kechroq kelaman. Xo'p, dadasi. Chet eldan keladigan mehmonlarimiz bor, shuning uchun kech kelaman. O'g'ling qani? Ha, o'g'limiz bugun ham kechroq kelaman degan edi. Ana obyektini topshirish kerak ekan. Bechora bolam qachongacha mana shu ishda ishlaydi, chang yutib dadasi. O'g'limiz qachongacha shu ishda ishlaydi? Oliy ma'lumotli bo'lganiga ham 1 yil bo'ldi. Ma'lumotli degani direktor bo'lib yoki boshqaruvchi bo'lib kresloga o'tirish degani emas, malaka degan narsa bor. O'zi ishlab, ko'z bilan ko'rib o'rgansin. Keyin bir joyga yaxshi rahbar bo'lishi mumkin. Nima? O'g'ling ishidan nolib shikoyat qildimi? Ayo, bu nima deganingiz? Hech ham shikoyat qilgani yo'q. Ishlasin. Xo'p. Mehnat odam qiladi arzandayini. Xo'p, xo'p, yaxshi borib keling. Ketdilar. Hozir kuzatib bordim. Ana kunga o'tirish yaxshi bo'ldi. Juda chiroyli tadbir bo'ldi. Iningga ukami tug'ilgan kuni esingda? Tinchlikmi oyi? Nimadan siqilyapsiz? Dadangni o'ylab siqilaman-da bolam. Biznes qilaman deb mana shu qarz balosini boshlariga orttirib oldilar. Taksi haydab 10 million pulni topib oladim. Ozgina uxlab oling desam unamaydilar. Bir soat u yoqdan bu yoqqa ag'darilgan kishi bo'ladilar-da. Yana ko'chaga qarab chiqib ketadilar. Tushunib turibman, oyi. Xudo xolisi qutulib ketamiz. Aytganing kelsin. Men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Dadamga ayting. O'zlarini ko'pam qiynavermasinlar. Axir men borman-ku. Dadam kim uchun boshladilar shu biznesni? Men uchun, opam uchun, farzandlari uchun. Qanday o'g'il bo'ldimki, dadamga shunday paytlarda yordam bera olmasam. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyi. Oyim umringdan baraka top bolam. Dadangni aziz bildingmi? Alloh seni aziz qilsin bolam. To'xtayman! To'xta! Qarqarin chiqib qol!
Buldu buldu, kopayıp gitti. Ooo, çarçabeyle. Ooo, hormayla, hormayla. Yakışmışsın? Yakışmışsın mı? He, böyle. Ha, iyi git hala. Ha, şer, sen geldin mi? Hala tüketçimiz gereği. Geldim, ne miydim? Yok, soradım de. Şuna savarla cüddeyem canım gideydi. Katta sen kim bilen sen, ne makli yapsan? Tesis kımınla. Bana. Kulini al. Fakat hiç kim bizzat kımasın. Ankaymazsan tezir alsın ki. Al. Üstüge koyma bir ara koy. Tomda bo'laman. Ha, xo'p. Ixtiyot bo'ling. Tomda tom yesib ketib qolmasin. Kayfiyati yo'mi buni? Yetadi. Shuni Yigitali chizgan-a? Ha? Zo'r. Ming afsus, men ishonmayman bu narsaga. Voy, nimaga ishonmaysiz? Chunki Yigitalining qo'lidan bu narsa kelmaydi. Shunaqa. Ko'zim oldida chizdi. Menimcha Yigitali juda ham qobiliyatli. Menga qaranglar, Alaxon. Balkim Yigitali kelinglar. Karvon ko'rdim, tuyalaring muzlab. Endi. Qanaqa tuya? Qanaqa karvon? O'ylab gapiryapsizmi? Umuman menga unaqa gaplarni gapirmang, boshqa. Odam emas ekansiz. To'g'ri, men odam emasman, men prorabman. Boring, ey. Oppa Yigitli guli. Qizaloqni boshini aylantirishga ulguribsiz-da. Salom yigitlar, yaxshimisizlar? Salom, rahmat. Yaxshimisiz? Yigitali degan bolani qayerdan topsam bo'ladi? Yigitali yo'g'idir. Yo'qmidir? Qayerdaligini bilmaysizmi? Tomda. Tomdami? Mayli, rahmat. Xo'p, kelib turing. Bu qiz nima uchun Yigitalini qidirmasa? Yoki, a? Yoki pokisi yo'q. Hammasi aniq. Yigitali u bilan. G'iybat qilmalaring. Erkak misanlar, o'zi qiz bolaning orqasidan gapirasanlar. Oboy bacha. Kim erkak, kim erkak emas, senga emas ajratish. Otangni cho'ntagiga tushib olib, kayib qilib yuribsan-da sen ham. U sendakalarga yetishadi, erkak emasan deb. Ovozingni o'chirmasang hozir.
Çekeyini sindirişimge doğru geledi. Çekeyini sindiriş için amca erkek buluş gerek. Bola. Doğru. Ne karaktım sana? Huzur. Selamun aleyküm. Şunda pasta işim var. Çık gele kalayım paske. Tiz gelemem. Çakalını bakalım o hazır mı? Bundan kulgani keldiniz mi? Yok, siz bilan gaplashmagani keldim. Men hozir ishdaman. Ishdan keyin yana ishda bo'laman. Keyin hech bo'lmasa 2 soat uxlab olish uchun uyga borishim kerak. Ko'rib turganingizdek, meni siz bilan gaplashishga sira ham vaqtim yo'q. Kechirasiz endi, shunaqa bo'lib qoldi. Voy, sal pastroq tushing. Oddigina quruvchi va mo'ylovli ofitsiantsiz xolos. Lekin kechagi mo'ylovingiz sizga judayam yarashgan edi. Ayniqsa yetimman deb yig'ladingiz-ku. O'shanda judayam chiroyli bo'lib ketdingiz. Kuling-kuling. Kulavering. Chunki nima chunki? Sizga kulish judayam yarashar ekan. Kulganingizda judayam chiroyli bo'lib ketar ekansiz. Hali shilqimga qiladigan odatlarim ham bording. Bor. Odatlarim juda ham ko'p. Sizning joyingiz qurilish yoki kafe barlarda emas. Sizning joyingiz arxitektura oliygohida. Ha, endi tushundim yonimga nimaga kelganingizni. Siz menga yashashni o'rgatgani kelgansiz-da, ha? Demak, kecha kafeda ko'rib, voy bechora, kunduzi qurilishda, kechasi kafeda ishlab qiynalib qolmaganmikin deb rahmingiz kelganda, ha? Yo'q, men siz yaxshisi o'zingizni hayotingizni o'ylang. Chizmani chizib berdingizmi? Bo'ldi de. Tushunmayman. Ertalabdan kechgacha nima bor qiz bolaga? Qurilishmi, qurilish u yoqdan bu yoqqa yurib. Yo qurilish bahona didor g'animatmikin-a? Kim bilandir? Bo'lmaydi. Fontan qurasiz. Nima? Men qarang. Mana bu chelini siz otdingizmi? Yo'q. Siz otgansiz. Yo'q. Voy boshim. Tinchlikmi? Voy boshim, o'lib qolaman. Voy boshim. Mayli-mayli. Tinchlik. Tinchlikdan keyin aloqa. Aloqadan keyin ming o'rik. Ming o'rikdan keyin paxtakor. Paxtakordan keyin fontan. Kerak bo'lsa, tinchakka nima shaq qilib kelib o'rnashtirib beraman. Baribir fontan quramiz. Tegiroq ey. O'z gulcha bo'la qoling. O'tmam yoqqa. Ya qo'ysang-chi. Aralashtirgan yaxshi. 1 metr 20 santimetr bo'ladigan bo'lsa. Ko'zingga nima qildi? Oldimdan devor chiqib qoldi.
Bashir, sende gapim bor edi. Gapir. Hammani oldida gapiradigan gap emas-da. Agar yo'q demasang, xola gaplashib olsak. Nima gap? Haligi menga yordaming kerak. Qanaqa yordam? Pul kerak. Pul hammaga kerak. To'g'ri, lekin menga juda ham zarur. Dadam biznes qilaman deb bir odamdan katta pul olgandilar. Bizneslari o'xshamadi. O'sha pulni qaytarish kerak. Qancha? $10,000,000. $10,000,000? Lekin sen xavotir olma. Albatta qarzimni uzaman. Bo'pti. Men yordam beraman. Faqat pulni men bermayman. O'zing ishlab topasan. Qanday qilib? Bu yog'ini gaplashamiz. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Men. Tövbe. O takamni yorib yubor dedingiz-a? A mundoq yo'talib, potalib kelmaysizmi? Voy. Aksiga olib, hech yo'tal kelmasa-da. Boshqa paytda bekordan bekorga yo'talib yotaman. Uni ustiga aksiya urib qo'ya beray. Deb so'rayapman. Ya. Ha? Bor. Oy. Nima ishingiz bor edi? Haligi. Besh olti yildan beri shu yerda birga ishlaymiz. Men qorovulman. Siz pazandasiz. Munosabatlarimiz ham ja ajoyib deng. Ey, menga qarang. Namuncha dovdiraysiz? A bo'ladigan gapni sharta-sharta gapirib oling. Bo'ldi. Hop. Hop. Men aytmoqchi bo'lgan gapim. Ey, assalomu alaykum. Xormasizlar? Bor bo'ling. Keling bolam. To'rttalinglar yig'ilib olibsizlar-da. Ha. Onajon, bugun tushlikka nima edi? Bugun? Yo'q. Bugunmi? Makaron sho'rva. Makaron. Yengilik bo'pti-yu. To'xtasin aka, sizning joyingiz qorovulxonada edi, oshxonada o'rmalashib qopsiz. Haligi men chaqirdim. Olovim o'chib qoluvdi. Yondirib bering deb. Yondimish qilib olov? Qayoqda?
olov yoqish qo'llaridan kelmas ekan. To'xtasin aka, olov yoqqanmisiz hayotda? Halitdan beri puflaydilar, puflaydilar. Tutadi-yu lekin olov yonmadi. Hech yonmaydi. Mayli, men bora qolay, keyin yoqarman. Shunaqa qilganingiz yaxshi. Hozir yana to'rtta kamaz keladi, to'xtasin aka, yaxshilab qabul qilib oling. Voy. Hmm? Kuzizga nima qildi? Balo bo'ldi, Sarvo xola. Mana qarang, mana. Voy yo'q. Shu boshimga yo'q, ikki kishi bo'lsa yetmayman. Bitta o'zim bo'lsa yetaman. Yo'q. Bitta o'zimiz chiqilib. Ha? O'zingiz kim yo'q? O'tiraman da. Bitta o'zim. Boshimga chelak tushib ketdi. Chelak. Ko'rdingiz bu ko'zimni ketib chelakding. Voy. Endi nima qilasiz, bolam? Chelak plazmas bo'lganda yaxshi bo'lardi. Chelak temir ekanda. Endi nima qilamiz? Endi fontan quramiz. Bitamas. İkita fontan quramiz. Fontan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Nimaqa? Qo'chqar qalay, qo'chqar. Qo'chqar qalay dedim, qo'chqar. Zo'r. Nima? Chorvachilikka o'tib ketdingizmi? Kerak bo'lgandagi o'tasan. Hayot shunga majbur qilarkan. Endi qo'chqor olishga hayot majbur qilmagandir. Hamma gap shunda-da, hayot majbur qildi. Tinchlikmi? Ya qanaqa g'alcha bo'lasan, tinchlikmi deysan? Tinchlik bo'lganda qo'chqor sotib olamidim. Sarv pazandagi uylanmoqchiman. Qo'chqorni to'yga atab oldim. Yo'q, e? Ha? Rostami? O'char. Kuydirgan kallaga o'xshab. Meni yoshimga chiqqanda bilasan. Yolg'izlik qanaqa bo'lishini. Xullas, qo'chqorni uyga olib tashlash kerak. O'zim tashab kelardim. Ana prorapim bor-u. Telefon qilib, vayna qilib. Kemasiz bo'lmaydi deb. O'shanga o'lib qo'chqor bizdan o'yga tashab kelgan. Uyingiz uzoqda-ku. Qachon borib kelaman? Voy. Mashinani beraman, g'izzat tashab kelasan. Mashinadami? Ha? Bo'pti. Yasha. Tag'in arxitektor qizimdan suv yormagin. Qo'rqma, qo'rqma jonivor. Menman, akang o'laman. Hozir seni uyingga borib qo'yaman. O, Abror aka. Assalomu alaykum. Hormay. Yaxshimisiz, Nozimjon? Aka, bizani ishlar nima bo'ldi? Bizani ishlar. Ha, mana harakat qilyapman. Aka, harakat shu taksi bilan qilyapsizmi? Yuramanmi yana 5-6 yil sanab? Bering o'z vaqtida pulim. Mashinani soting kerak bo'lsa. Tushundingizmi? Mashina ijaraku, ijara. Aka, uyingizni soting, uyingizni. Tushuntira oldimmi? Ertaga nohorga oshimiz bor-a? Esdan chiqmasin. Tezroq bo'lib qoling. Sen iltimos. Ertaga ham kech qolib kelgin, xo'p? Uzr. Xo'p. Pishirib ye uzringni. Be bo'la qolinglar tez-tez, be bo'la qolinglar. Uyushimiz kerak. Alo. Hozir senga SMS qilib bir manzilni yozaman. Yarim soatda kelgan. Kutaman. Hozircha shu. Bo'ldi.
Hop. Dedim. Bo'ldi, bo'ldi, qani oldik. Qani oldilar, nega olmaydilar? Keldingmi? Tanishinglar. Meni o'rtog'im Yigitali. Siz tanish o'rtoq. Ular meni do'stlarim. Oling, oling, qani. Olinglar, olinglar. Hammasin, hamma. Doniyor aka, yuring. Qani endi raqs qilishamiz. Hamma ushlar. Ya, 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 ya. Hurmat. Ha, o'rta. Qale. Menga qara. Yaxshilab o'ylab ko'r. Agar shu ishni qilsang, dadangni hamma qarzlardan ham qutulasan, o'zingni ham tiklab olasan. O'ylab ko'rish foydasi yo'q. Ha? Bu ish baribir menga to'g'ri kelmaydi. Nima? To'g'ri kelmaydi? Men qara. Men sendan qarz so'ramadim, sen mendan qarz so'rading. Yana o'zing bilasan. Bo'pti, yaxshi dam ol. Va bola. Oyi, menimcha choy ichishga ulgurmasam kerak. Nima bo'ldi? Dada. Aha. Oğlum. Sen mendan xafa bo'lma. Men shunday qilishga majburman. Cho'qqa o'rayotganingizni bildim. Bunaqa narsalar hammaning hayotida bo'ladi. Siz o'qishingiz kerak. Chunki bas! Nega bega yopishib oldingiz? Nima istaysiz mendan? O'zimni o'qiramanmi, cho'qiramanmi sizgami? Men hozir pul topishim kerak. Tushundingizmi? O'qishga umuman vaqtim yo'q. Imkonim ham yo'q. O'zi bu gaplarni sizga nimaga aytyapman? Hayronman. Siz nima? Onammisiz? Otammisiz? Men tinch qo'ying. Keting! Ko'z
ko'zlaring. Ye, keling, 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 keling. Nima qovari, buyuribsiz? Mana buni sizga ataylab pishiruvdim. Oling, yeb oling. Rahmat. Quvvat bo'ladi. Rahmat. Oling. A biz keksalarni ham o'ylaydiganlar bor ekan-ku. Voy, albatta bor. Voy. Anu arxitektor qiz-ku? Ha, o'sha. Ha, yaqinda bu qizni to'yi bo'ladi-ku. Anu yigitali bor-ku, kichkina. Ha. O'sha o'ylanayotgan ekan. Voy, tovbayi. Bir pasta ahd paymon qilishibdi-da, a? Ay, yoshlar endi siz bilan menga o'xshab cho'ziladimi? Sarvuxon pazanda. Mayli, men bora qolay. Menga qarang. Olov-palov yoqish kerak bo'lsa chaqiring, yoqib beraman. Ha, qahramon aka, ha, endi haligi unga men aytdim, u qizingizga men aytdim. Nima qilasan fontanni? Nima qilasan desam, yo'q, chizmaga kirgizganman, bo'lishi kerak deydi. Ayn chizgan bo'lsa chizibdi dedim, chizib yuboradi odamlar. Ha, qahramon aka, u qiz bilan o'zingiz yaxshilab gaplashmasangiz, men negadir tilini topa olmadim u qizingizni. Okajon, o'zingiz yaxshilab gaplashib qo'ymasangiz, men gaplasha olmadim. Xo'p, xo'p. Hammasi joyida. Hammasi joyida-yu, lekin odam ko'payib ketganday nazarimda. 40 ta kishi edi, 80 to'p qolgandek. A bir mashina shag'al olib kelgin desam, 2 mashina olib kelib qo'yibdi. Bilmayman-ey unaqa. Xo'p, xo'p. Rahmat. Ulug'bek kirdimi kollejga? Amala des, katta bo'lsa, salom deng, salom deng. Xo'p, xo'p, rahmat. G'ulom! G'ulomdan olib tush! Xo'sh. Nima gap? Rozima. Yaxshi. Nima qayerdaligini aytdi. Tilla buyumlar bilan pullar esingdan chiqmasin, ha? Kameradan xavotir olma, o'chirilgan. Mana bu uyni kalti. Ol. Bu kim uyi? Ishing bo'lmasin. Soq qiynog'inda sur. Omadingni bersin. Thank you.
Gapir. Qayerdasan? Ha? Qayerdasan? İş bitti mi? Ha. İş bitti. Qayerda görüşamiz? Stadionning oldida. Qoyal, yaxshi. Ha, bunaqa tez bitirasan deb o'ylamagandim. Men oilam uchun otam uchun deyarli jinoyat ostonasigacha bordim. Sench o'z uyingni o'zing to'qlikka shohlik qilib yurganingni bilar ekanman-u hayvondan battar bo'lib ketganingni bilmas ekanman. Agar shunda oilangni ota-onangni qadriga yetmasang xor bo'lasan. Assalomu alaykum, Abror aka. Va alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nozimjon, mana uy sotiladi deb yozib qo'ydim. Xudo xolasi uy sotilsa pulingiz beraman. Nimalar deyapsiz, Abror aka? Men pullarimni hammasini oldim. Abror aka, o'g'lingiz nomdan tashab ketishdi. Ana u o'g'lingizning o'rtoqlari. Ja, ana u Shohroq ekanda. Azgina do'q popsa ham qilishdi. Hech qisi yo'q. Xafa qilgan bo'lsam uzr. Yo'q, yo'q. Abror aka, mayli salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Mayli salomat bo'ling. Sen ishim qarzim albatta uzaman. Qarz degan sen-ku bir kun kelib qarzingni uzishing aniq. Lekin men sen oldingdagi qarzimni bir umr uzolmasam kerak. Layloni gapi to'g'ri. Seni joying bu yerda emas. Institutda. Toylar mubarak yar janim. Ha, to'xtasin aka, kayfiyatingiz jazur. Sarvuxon rozi bo'ldi. Nimaga rozi bo'ldi? Kelinim sovchilikka borgan ekan, xo'p debdi. Qanaqa kelin, qanaqa sovchi?
Ukiz olup gibi geldiniz. Ha, doktasın eki? Hadi bakalım. Bu abekti bitir günümce cinli olup koymasam bu oldiydi. Namun çoğuziz olaz. Kes gelin hanım. Muyluğulü afitsan. Hap boktik, gittik mi? Gittik. Merhaba, kes gelin hanım. Bu sizi bulayım. Muyluğulü afitsan. Rostanın mı şu an?